Assalomu alaykum YouTube'dagi akalarimizga, ukalarimizga. Xo'p, akalar, har xil turdagi generatorlarni оптом narxlarda sizlar uchun yetkazib beramiz. Ishxonasi bor, katta ofislari bor akalarimiz uchun, uylari yoki restoranlari bor akalarimiz uchun zo'r variantlardan olib kelib qo'yganmiz. Xudo xohlasa, yangi kelgan modellar, hammasi kecha tushgan modellarimiz. Ko'ryapsizlar, qor yog'yapti, erta свет o'chishni boshlaydi hammada. Xo'p, yozda ham juda bir zo'r effekt beradigan narsalar. Misol, bitta olib qo'yasizlar, turaveradida, ziyoni bo'lmaydi. Bularimizni 11 kilovatdan boshlanadi, akalar, benzinlilari 10 kilovatgacha bor. Qolgani salarki kattalashib ketaveradi. Mana 65 kilovatliklari 50 kilovatli beradi. Hammasi toza 50 kilovat berishiga garantiya bularni. Mana ko'rib turganlaringizdek, sifati zo'r 37 kilovatligi toza 30 kilovat beradi mana shularimiz. Ikki поршень li hammasi, akalar. Averlari bilan komplekt holatda beraveramiz sizlarga. Sifati zo'r, mana 100 kilovatli, 37 kilovatli открытый, закрытый variantlari bor. Bu yerda 100, 200 kilovatlilari mana. Kimga qiziq bo'lgan bo'lsa, akalar, bemalol kanalimizga bittadan like urib, bittadan подписка bo'lib turib, kelsanglar, kelishtirib, чётко narxlarda qilib beramiz. Ko'rib turibsizlar, baza, склад, оптом narxlarda beraveramiz. Bularni hammasini qo'l bo'shatishga yangi kelgan partiyasi, akalar, mana. Kecha kechqurun tushgan partiyalar mana. Bugun qor yog'ishni boshladi. Hammasini stretch holatda zo'r qilib qo'yganmiz. Kelib turib, bemalol ko'rib turib, mana shu yerdan tanlaganlaringni ishlatib tekshirib ham beraveramiz, akalar. Ishlatib tekshirib, 6 oy garantiya servislari bilan qilib beramiz, akalar. Xo'p, bu yerda 62 kilovatli, любой kilovatda aytsanglar bo'ldi. O'sha kilovat kerak sizlarga. Xohlasalaring, mana bunaqa закрытый аверный variantlari. Xohlasalaring, mana yerda turgandek открытый variantlarimiz ham bor. Bemalol aloqaga chiqarasizlar. Xo'p, bu yerda склад imizga keladigan bo'lsak, склад imizda 1 kilovatdan boshlanib 10 kilovatgacha benzinli variantlari bor. Mana ko'rib turganlaringdek, склад imizda bularda averlari va kichkina turdagi generatorlarimiz mana shular 9 kilovat, 8 kilovatli bo'ladi. 5 kilovatdan boshlanib hammasi пачка, упаковка bo'ladi. Bunaqalari kerak bo'lsa, bemalol bulardan ham bor, akalar. Hammasi склад narxida, оптом narxlarda averli, без авер variantlar. 5 шумный si ham bor, akalar, bularda. 5 шумный ovoz pastroq chiqadiganlari ham bor. Kanalimizga bittadan like urib, подписка bo'lib turib kelaverasizlar. Mana shuni generator kimga qiziq bo'lib turgan bo'lsa, jo'natib qo'yasizlar. Оптом baza mana.